Assalomu alaykum, hurmatli obunachilar. Xudo xohlasa, yotoqxonamiz ham ishiga kirib qoldi. Videoni kuzatib boraman. Yaxshi videolarni sizlarga boramiz. Yana obunachilar, xudo xohlasa, o'zlarimizni yana Bo'llaqlar to'yxonasi bu ishining ko'rinishida bo'ldi. Hali xudo xohlasa tez arada bitganidan pusa qo'yib beramiz. O'rtalari надежный bo'ladi, ishlari ichida свет yanada bo'ladi. Keling, o'tiradigan yer yana ko'chdi beram, xudo xohlasa chiroyli etib chiqarish harakat etamiz. Alloh nasib etsa. Ya bu yan tarafdagi zinamiz ham ko'chirdik. Avval zina ishida turardi. Bu yerda zina ko'chdi, keyin plastik o'zgardi. Toza dekor plastik urildi. Zinani bu yan tarafga ko'chirdik. Xudo xohlasa ishon tarafing plastik qoldi. Alloh nasib etsa, bizlar ham tez arada bitiramiz. Shu videoga подписка bo'lib, obuna bo'lish esdan chiqmasin. Bizlarni ko'rib kuzatib boraverasizlar, xudo xohlasa.